Abdukamol Rahmonov qalamiga mansub Mustaqillik balladasi she'ri. Bir vatan bor, shonli bir vatan. Unda hamma bir jon u bir tan. Xalqi ahil, bag'ri, fe'li keng. Har bir inson, har bir millat teng. Darvozasi erta-kech ochiq, mehmon kelsa yelkada sochiq. Dasturxondan non, choy arimas, bunda hech kim aslo qarimas. Ma'rifatning eshigi erur, allomalar beshigi erur. Ham guliston, bog'u bo'stondir, bu go'zal yurt O'zbekistondir. Qadim zamin, tarixi uzoq. Boshlanadi odam atodan, Afrosiyob, Kushon, Baktriya, Alp Ertonga, Marokandiya, Sog'diyona, Kirapol Ershi, Xorazm va Buxoro qarshi. Har bir davr tarixi bisyor, buyuk, ulug' allomalar bor. Ibn Sino, Ahmad Farg'oniy, Al-Farabiy va Hamadoniy, Zayd Dobusi, Al-Marg'inoniy, At-Termiziy va G'ijduvoniy, Beruniy va Imom Buxoriy, Moturudi va Zamaxshari, Nashaxiy va Ahmad Yassaviy, Bahouddin, Mahmud Fag'naviy, Mir Alisher, Muhammad Bobur, ilm-fanning dahosi erur. Ulug'larning sanog'i yo'qdir, bilimlarning adog'i yo'qdir. Amir Temur, Mirzo Ulug'bek, yashab o'tgan minglab sultonbek. Ma'naviyat zargari erur, yer yuzining gavhari erur. Bu yurt shunday bir sharif diyor, Avestosi hadislari bor. 150 yillar muqaddam Aleksandr keltirdi ko'p g'am. Ko'zmunchoqqa ko'z olaytirdi, ko'nglimizni ko'p qoraytirdi. Turkistonni egallab oldi, oltinlarin qoplarga soldi. Zambarakning o'qidan do'kon, obidalar chilparchin yakson. Qadr ketdi, toptaldi or shan, qo'limizga urildi kishan. So'ng bolshovoy ko'tarib bayroq, surgun qildi kim bo'lsa boyroq. Qoldirmasdan na echki uloq, tortib olib qildilar quloq. Dinimizdan etishdi judo, tilimizdan bo'ldik mosuvo. 100 ming o'zbek bo'ldi qatag'on, 13 mingga otildi shu on. Qancha begunoh inson, qodiriylar, avloniy cho'lpon. Allomalar qoni to'kildi, qurbonlarga xandaqlar to'ldi. Zoyi ketdi voydodlarimiz, shahid ketdi ajdodlarimiz. Ular bizni, dedilar avom, zo'ravonlik etardi davom. Paxta ishi davri boshlandi, qora ko'zlar yana yoshlandi. Desanchilar g'azabin sochdi, yolg'on, soxta delalar ochdi. Ko'p rahbarlar ishdan surildi, qo'llariga zanjir urildi. Onasini qiynoqqa soldi, xotinini hibsga oldi. Bo'xtonlardan ayblov to'kildi, adolatsiz hukm o'qildi. Bu kunlarni kechirib bo'lmas, tarixdan hech o'chirib bo'lmas. 90-yillarga yaqin hayotimiz tus oldi yorqin. Islom ota davlat boshida qo'l uzatdi keksa yoshiga. Qaror qat'iy, azmu shijoat, xalq ko'rsatdi yuksak jasorat. El fikrini markazga aytdi, eng birinchi tilimiz qaytdi. Ijobatin topdi tilaklar, humo qaytdi laylaklar. Nomus qaytdi, g'urur, iftixor, har insonning ko'nglida bahor. Quyosh keldi tonglab, ertalab, hurriyatni zarrin erkalab. Kuz ipaki qo'ndi qoshimga, mustaqillik keldi boshimga. 1991 raqam zarvaraqqa yozildi shu dam. Qo'lga kirdi istiqlol taxti, qaytib keldi o'zbekning baxti. Xalqimizning qaddi tik bo'ldi, qalblarimiz quvonchga to'ldi. Xaritaga kirdi suyuk nom, O'zbekiston degan
buyuk nom. Dunyo bo'ylab baland tug'imiz, tenglar ichra tengmiz endi biz. G'alamislar har tomon qochdi, islohotlar keng quloch ochdi. Ozod bo'ldi tog'u adirlar, ozod endi xirmon tandirlar. Erkinlashdi narx-navo bozor, erkin bo'ldi dehqon tadbirkor. Poliz, meva, po'shokli dondun, yurtda qoldi paxta-yu oltin. Vatan uzra kezgan istiqlol, baxt keltirdi iqbol. Tenglik topdi yuzdan ko'p millat, bag'ri keng bu erkin jamiyat. Yangi davlat, yangi mamlakat, yangi zamon, yangi harakat. Yangilandi dunyo qarashlar, o'zbegimga ezgu yarashar. Bizda qonun ustuvor faqat, hukmrondir yurtda adolat. Oqibat bor, hamjihatlik bor, qo'l mehnatda Alloh qalbga yor. Ulug' yo'lda karvonning bari, katta-katta dovonlar sari. Bobo dehqon qoldirgan har iz, muqaddasdir har doim aziz. Yurt boyligi mehr, muhabbat, bizda hech kim topmas zalolat. Ha, hech kim ozor tortmaydi, hech kimsaning baxti yotmaydi. Eng muhimi tinchdir bu diyor, kecha kunduz posbonlar hushyor. Inson sha'ni, qadr, qimmati, e'zoz topdi, oshdi hurmati. Har kim uchun berildi imkon, ulug'landi hazrati inson. Farovondir har bir oila, to'kin sochin dasturxon ila. Izzatdadir onalar har dam, xotin-qizlar, nuroniylar ham. Faxriylarga e'tirof yuksak, doim hurmat ko'rsatilajak. Bog'cha, maktab va oliy ta'lim, qadr topdi ustoz va olim. Sog'lom avlod va komil inson, sport uchun bor cheksiz imkon. Obod ko'cha, obod mahalla, har bir uyda yangraydi alla. E'tiborda xatlar, murojaat, mushohada yakdil muloqot. So'zlar erkin, boshimiz baland, har insonning qadri sarbaland. Buyuk ulug' bobolarimiz, sharof islom otalarimiz. Ajdodlarning ruhi bo'lsin yor, bu o'lka kim shavkatli diyor. Kuch g'ayratda har doim sardor, ezgu ishlar davomli bisyor. Ma'rifatning eshigi erur, allomalar beshigi erur. Ham guliston, bog'u bo'stondir, bu go'zal yurt O'zbekistondir.